Guliston shahrida istiqomat qiluvchi shaxs hamda uning jinoiy sheriklari shahardagi dehqon bozorida o'zlariga oldindan tanish bo'lgan fuqarolarga qasddan shikast yetkazib, talonchilik jinoyatlarini sodir etishga harakat qilishgan. Olingan tezkor ma'lumotlarga ko'ra, mazkur kimsalar ichki ishlar organi xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Bozor hududida uyushgan jinoiy guruh tashkil etishib, fuqarolarga qasddan shikast yetkazish, bezorlik, talonchilik jinoyatlari sodir etganligi o'z tasdig'ini topdi. Ve onların cinayet faaliyeti çek koyuş maksadında tesir kadar tedbirler utkızıldı ve uşlu şahslar barcası uçlanıp bölge nasipte ceza mukarrarını tamamlaş maksadında toplayan hujjatlar tergov organiga taqdim etildi. Hozirda mazkur holatlar yuzasidan Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi tergov boshqarmasi tomonidan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ularga qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Mamlakatimizda davlat oliy ta'lim muassasalarida o'qishni ko'chirish va qayta tiklash